O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 272-125 sonli qarorlari ijrosini ta'minlash maqsadida Surxondaryo viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, texnika nazorati hamda ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limlari tomonidan mahallabay ishlash tizimi doirasida joylarda majburiy texnik ko'rikdan o'tmagan, foydalanishga yaroqsiz bo'lgan transport vositalarini aniqlash ishlari olib borildi. Tekshiruvlar jarayonida xonadon, korxona va tashkilotlarda saqlanayotgan foydalanishga yaroqsiz bo'lgan transport vositalari, ularning davlat raqam belgilari aniqlanib, hisobdan chiqarish ishlari olib borilmoqda. Ishlab chiqarilganiga 30 yildan oshgan transport vositalarini ro'yxatlari shakllantirilib, ularning texnik holati hamda mavjudligini uyma-uy yurib aniqlash ishlari davom etib, hozirgi kunda viloyat bo'yicha 300 ga yaqin yaroqsiz transport vositalari aniqlanib, hisobdan chiqarildi. Joriy yilning iyul oyi davomida viloyat kesimida 374 nafar haydovchiga nisbatan transport vositasini noqonuniy ravishda qayta jihozlaganligi uchun ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Bu kabi tadbirlar viloyat bo'yicha davom etadi.